Assalomu alaykum, gruppamiz a'zolari. Xudo xohlasa, mana 24 talik ishimiz bitdi. Hop, usta akamizdan buni ma'lumotlarni olamiz. Assalomu alaykum, usta aka. Qani, bir ishlarimizni ko'rsatingchi. Kanalimiz a'zolari, xudo xohlasa, mana ishlarimiz tayyor bo'ldi, bemalol ko'rishinglar mumkin. Bu ishimiz, xudo xohlasa, Buxoro viloyatiga ketyapti. Hozir yuklab chiqarib yuboramiz, mashina keldi. 24 talik xonalari ajralgan. Xonani ajratib bering deb заказ qiluvdi, xonani ajratib berdik, chiroyli chiqdi, xudo xohlasa. Buni yog'ochlari листовой, materiallari Attecento, material oq, yog'ochni краска si ham oq sepilgan, orqalari без parda, displari bor. Xudo xohlasa, ishlarimiz chiroyli, четкий chiqqan. Bunimizni narxini faqat eng arzoni mebel kanali uchun, faqat eng arzoni mebel kanali uchun shu holatida 6 300 000 qilib berdik. Oyoqlari ham uch qavatli, tumbachalari bor, xontaxta ham bo'ladi bemalol. Xudo xohlasa, bexijolat aloqaga chiqaverasizlar, pastda nomerlarimizni qoldiramiz, chiroyli qilib yetkazib beramiz. Insofli shofirlar topib, yo'l kirasini ham arzon narxda qilib beramiz. O'zbekiston bo'yicha доставка bor, qo'shni Qirg'iziston, Tojikistonlarga ham chegaragadir olib borib beramiz, u yog'iga o'zlari olib o'tib ketib oladi. Ha, aka, bu hozir ko'zim tushib qoldi. Bu фольга nimaga, bu фольга? Фольга qilib qo'ygansiz. Bu фольга hozir упаковка qilamiz, bu videodan keyin упаковка qilib jo'nataveramiz. Упаковка hamma yo'g'i o'zimizni bo'ynimizda. Ish chiroyli bo'lib yetib boradi. Boshlanishda заказ tashlab berasizlar, qolganini shofyordan beraverasizlar. Aha. Bo'ldi, aka, bir stollarimizni ko'rsatib o'tsak. Bir ishlarni ko'rsating. Naqshlari ham bor ekan, a, aka. Ha, xudo xohlasa, hamma yo'g'i четкий chiqqan. Bunimizni o'rtasini aytib o'tdingiz, a? Bunimizni xonamizni размер ini aytmayapmiz. Xonamizni размер i 5,5ga 1,18. Oldi taraflarida ham gullari bor ekan, a, buni. Xudo xohlasa, sizlar o'ylagan chiroyli ish bo'lgan. Mana, qadrli obunachilar, laykni, obunani bosib, bang'illatib yuborasizlar. Eng arzon stol stullar bizda chiqyapti, xudo xohlasa. Kanalimizga laykni tarsillatib, obunani tirsillatib qo'yasizlar. Usta akamizni qo'li dard ko'rmasin, mana xalq xizmatida mana shunaqa ishlar bitkazyapti ekan. Mana ustamizni qadrini qadrlaganlar bo'lsa, laykni, obunani bosib, bang'illatib qo'yasizlar. Mana.